Tengri Taala atı bilen hürmetli bektirizin kurçulara assalamu aleykum. Bugün çarşamba 1400. yıl Hamal ayının 25. günü. Bugünkü yangiliklerini men Firishta Moliksoda sizlarga taqdim etdim. Javzjon Sarpul umumi qatnov yo'lidagi 3ta qishloq harbiy kuchlar tomonidan tozalandi. Ushbu viloyat mahalliy rasmiylarini aytishicha, Javzjon va Sarpul viloyat umumiy qatnov yo'lidagi Zakka, Seshamba va Manguta qishloq atroflarini qurolli muxoliflardan tozalash bo'yicha amaliyoti bilan harbiy kuchlar Talibonga katta talafot yetkazgan. Mamlakat 3 viloyatida harbiy kuchlar rejalagan amaliyoti oqibatida 5 portlov oldi olingan. Ichki ishlar vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomaga qaraganda, milliy polis rasmiylarining Logar, Maydonvardak va Xust viloyatlarida o'rtaga tashlagan amaliyoti natijasida portlov moddalaridan to'la 1 motorsoykal va 4 halqa moyin portlashni oldi olingan. Qandahor viloyatida harbiy kuchlarning Taliban barobarida bajargan amaliyoti jarayonida 4 talib halok bo'lib va chamasi 100 halqa moyin topilib bekor qilingan. Mamlakat Milliy mudofaa vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnoma asosida harbiy kuchlar ushbu viloyat Arg'iston va Dandi Qandahor tumanlarida toliblarga qarshi rejalagan amaliyoti bo'yicha 4 talib o'lgan. Ramazon muborak oyi kelishi bilan Milliy mudofaa vazirligi Xust viloyatidagi Milliy urdu shahidlar oilalariga oziq-ovqat ko'maklashgan. Bu vazirlik tomonidan tarqalgan xabarnoma asosida Xust viloyatidagi Milliy urdu shahidlarining oilalarini qo'llab-quvvatlash uchun oziq-ovqat bastalarini tarqatganligi va bu jarayon barcha viloyatlarda davom etganini aytgan. Azizlar, bugungi yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. Sog' omon qoling.